Нрофельдор сифат леведи адерслар канали. Abdulla Oripov. Abdulla Oripov 1941-yilning 21-martida, ya'ni yilboshi bayrami kuni Qashqadaryo viloyati Koson tumanidagi Nekoz qishlog'ida tug'ildi. Qishloq Qo'ng'irtov etagiga o'rnashgan bo'lib, oqarsuv taqchil bo'lsa-da, seryomg'ir kelgan yillarda ko'kat maysalarga ko'milib qoladigan kengish bir qishloq edi. Bu haqda shoirning o'zi ayniqsa bahor paytlarida bu yerlarga yog'in ko'p tushar. Qo'ng'irtov etaklari ming xil o't o'lan, chuchmomayu qizg'aldoqlar bilan, quyon topig'iyu ismaloq bilan, karagu xazorispand bilan, ko'zgullar bilan qoplanar. Atrof tevarak jannatiy bir manzara kasb etardi. Sel suvlari to'planib qolgan kichik-kichik ko'llarni qoq deyishardi. Shuning toza suvini odamlar tashib ichishar. Bola baqra chuchmomayu ismaloq zamburug' terib Qo'ng'irtov etaklarida kunlarini kech qilar edi, deb yozadi. Ana shunday go'zal maskanda tug'ilib o'sgan bo'lajak shoirning otasi Orifboy Ubaydulla o'g'li ishbilarmon dehqonlardan bo'lib, jamoa xo'jaligi raisi edi. Onasi Turduxol momo ko'pchilik o'zbek ayollari singari sarishta, mehnatkash, mehribon, g'oyat ta'sirchan va ezgulikka tashna ayol bo'lgan. Oilada 4 o'g'il, 4 qiz bo'lib, Abdulla o'g'illarning kenjasi edi. Bolaligi qishloqdagi boshqa tengdoshlarniki qatori o'tdi. Qo'y boqdi, suv tashidi, pichan o'rdi, yantoq chopdi, somon to'pladi. Ayni vaqtda u boshqacharoq ham edi. Qandaydir xayolchan, serta'sir, o'ychil, kitobga haddan tashqari ko'ngil qo'ygan. Abdulla hali maktabga bormay turib, qandaydir so'zlarni bir-biriga aykash qilib aytib yurishni xush ko'rar. So'zning mazmunidan ham ko'ra ohangi uni rom etardi. Buni shoir keyinchalik shunday eslaydi. Birinchi she'rlar yoza boshlaganimga nima turtki bo'lganini aniq bilmayman. Har bu holda so'zlarni qofiyalashga ishqiboz bo'lib qolganim esimda. Balki zerikkanimdan, balki zavqim toshib nimadir yozgim kelaverardi. Fikr esa yo'q, yozmaslikning ham iloji yo'q. Abdulla o'z qishlog'idagi 7 yillik maktabda o'qiy boshladi. 1958-yilda qo'shni Tayzan ovulidagi o'rta maktabni oltin medal bilan bitirgan yigit Toshkent Davlat Universiteti O'zbek filologiyasi fakulteti jurnalistika bo'limiga o'qishga kirib, uni 1963-yilda imtiyozli diplom bilan bitirdi. Abdulla Oripov oliy maktabni tugatgach, Toshkentdagi sobiq Yosh gvardiya nashriyotiga muharrir bo'lib ishga kiradi. Bu yerda 4 yil ishlagach, 1967-1974-yillarda G'ofur G'ulom nomidagi nashriyotda muharrir, katta muharrir bo'lib xizmat qiladi. 1974-1976-yillarda Sharq yulduzi jurnalida bo'lim boshlig'i bo'ladi. Olovli she'riyati bilan muxlislarining mehrini qozongan 1976-1982-yillar orasida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining adabiy maslahatchisi sifatida adabiyotga endi kirib kelayotgan yosh ijodkorlarga rahnamolik qiladi. 1982-1983-yillarda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining Toshkent viloyat bo'limida mas'ul kotib bo'lib faoliyat ko'rsatdi. 1983-yilda shoir o'quvchilarning jurnali Gulxanning bosh muharriri bo'ldi va u yerda 1985-yilgacha, ya'ni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining kotibi lavozimiga o'tguncha ishladi. Uyushmaning kotibi sifatida 3 yil ishlagan. Abdulla Oripov 1988-yilda O'zbekiston Respublikasi Mualliflik huquqini himoya qilish qo'mitasi raisi vazifasiga o'tkazildi. 1996-yilning mart oyidan 2009-yilga qadar shoir O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi sifatida mehnat qildi. Abdulla Oripov 1983-yilda Hamza nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. Shu yili unga O'zbekiston xalq shoiri unvoni berildi. 1994-yilda Alisher Navoiy nomidagi Respublika davlat mukofotiga loyiq ko'rildi. 1998-yilda esa shoir
O'zbekiston qahramoni unvoni bilan taqdirlandi. Abdullo Aripov O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasining muallifidir. Birinchi marta O'zbekiston matbuotida Qushcha deb atalgan she'ri chiqqach paytda Aripov talaba edi. Shoirning birinchi she'rlar to'plami Mitti yulduz esa 1965-yilda chop etilgan. Undan keyin Ko'zlarim yo'lingda, Onajon, Ruhim, O'zbekiston, Qasida, Xorirot, Yurtim shamoli, Jannatga yo'l, Xayrat, Hakim va ajal, Najot qal'asi, Yillar armoni, Haj daftari, Saylanma, Sohib Qur'on, 14 tomlik tanlangan asarlar singari qator kitoblari bosilib chiqdi. Abdullo Aripov xalqimizni dunyo adabiyotining sara namunalari bilan tanishtirish borasida ham talay ishlarni amalga oshirgan. Dantening ilohiy komediyasi asarini, Ukrainka, Shevchenko, Nekrasov, Kuliyev, Rasul Hamzatov singari shoirlarning she'rlarini mahorat bilan o'zbekchaga o'girgan. She'rlar. Bahor kunlarida kuzning havosi tanimni junjitar oqshomki shamol nega muncha g'amgin nayning navosi nega qalbim to'la o'kinch va malol bariglar orasiga tinmasdan sira oshno yulduzlardan to'kiladi nuri bilmayman qiynaydi qaysi xotira titroq yulduz kabi muzlagan shur Mag'lub bahodirning nayzasi misol, mayus egiladi terak uchlari, bariglar soyasida o'ynaydi behol uyqudagi qizning bedor tushlari. Atrofimda yotar g'arib bir vukor, bilmam nega o'chdi qalbim safosi, nima ham qilardim, na ilojim bor bahor kunlarida kuzning havosi. Kuz manzaralari Yana dalalarga boshlaydi havas. Bog'larda xazonlar yonadi lov-lov. Do'stlarim, bu kuzning barglari emas, mening yuragimdan to'kilgan olov. Shoxlarda mezonlar yaltirar xira, poyida shivirlar mening kuylarim. Do'stlarim, bular ham mezon masra. Bu mening chuvalgan so'ngsiz o'ylarim. Quyosh ham falakda bamsol ro'yo u endi yondirmas yaltilari faqat do'stlari u ham endi quyoshmas aslo u olis yoshlikda qolgan muhabbat genetika men ham yashayapman o'z zamonimda davrimdan qayga ham tushardim yiroq va lekin bilmadim mening qonimda Qaysi bir bobomning xislati ko'proq barchaga barobar meros bu bashar otadan ko'z qoshni olgan o'g'ildek bilmadim qonimda qay ajdod yashari balki bobo kayfi balki ulug'bek tunlar qulog'imga chalinar elas tulporlar kishnashi otlar gurrosi balki muqanna bu tinib tinchimas balki panipatda bobur urxosi balki tinglayimni ko'tarib ketgan darbadar bir oshiq va sayo sarbadar balki biror bobom shahanshoh o'tgan balki vujudimda darvish qoni bor Men yaxshi anglayman, mozi ne demak. Tarixda har kimning bor o'z zamoni, lekin tanimizda kezar-ku beshak, olis bobolarning ming yillik qoni. Ohu bolasi bu, ohuday boqqan. Sherzvatchada esa sherning shiddati, avlodlar qonida ming yillab oqqan buyuk bobolarining turfa xislati. Singdi ruhimizga mangu bar hayot ali sher sher yu pushkin xanoti singdi ruhimizga g'olib hissiyot jasur bobolarning tengsiz saboti singdi qonimizga shu otash dunyo singdi qonimizga muhabbat g'azab yiroq avlodlarga bizlardan ammo qay bir xislatimiz qolarkan ajab nima qolar ekan Qay ezgu tilak,
Qayxis yuraklarda topolgan kamol, yiroq avlodlarga bizlardan beshak, qolar kurashlarda toblangan xayol. Shu yovqur asarda yashnadik ro'y-rost. Ranju balolardan hayiqmay taqir, yiroq avlodlarga bizlardan meros. Buyuk bardoshimiz qolgusi axir. Yashadik shu rangin dunyoda mas'ul, ne ellar ko'z yoshi bo'lmasin chashma, o'zni bag'ishladik kurashda butkul. Demakki, yashadik oromga tashna, tashna yashadik biz mehrga mutloq, ishqqa, muhabbatga tashna o'tdik biz. Yo'q esa quyoshdek porloq va yiroq, haqqa, haqiqatga tashna o'tdik biz. Tashna yashadik biz nurga, ziyoga. Qayon ketmoqdasan ey uchqur zamon, oqibat bel bog'lab keldi dunyoga. Bizning asrimizda vallomat inson, to'fon qasirg'alar kechar-ku hali. Kechadi avlodlar qator gelmagal, balki aro topib bashar sayqali, tug'lar eng oliy inson mukammal. U o'zin tanigay shunda daf'atan, to'fon qasirg'alari bosiriq bir tush, shu buyuk sayyora yagona vatan, inson o'z baxtidan o'zi ham sarxush, munis nigohini qadab quyoshga, turar u nurday pok, ishqday bezavol, kechmish kamolotin ko'tarib boshga, yiroq asrlarga ko'z tikib xushhol. Turar u go'dakday beg'ubor kulib, balki kulgusi ham bizdan meros bu, rishtai jonida bir zarra bo'lib, bizning ham qonimiz gupurgay rost bu. Bobolar dunyodan o'tdilar shundoq, biz ham yetkulikka bo'lmadik timsol, lekin sen bo'larsan bokira mutloq, lekin sen yasharsan farishta misol. Kahkashon sahrida xur qush bilan kezarsan to abad shodiman xurram, labda tabassumu ko'zda yosh bilan senga talpinaman buyuk nabiram. Abdulla Oripov she'riyati to'g'risida. Abdulla Oripov lirikasi orqali o'zbek she'riyatiga ko'ngil dardlarining suratlari, ruhiy istiroblar manzarasi, armonga aylangan orzular, inson sezimlarida qoldirilgan iz tasviri kirib keldi. Bu she'riyat yuzaga kelgan davrda shaldiroq so'zlarni qofiyaga solish, baxtiyorlik haqida ko'taringi satrlar tizish odat edi. Mavzuni she'r emas, balki she'rni mavzu mukarram qiladi deb hisoblagan. Shuning uchun she'rning qanday yozilishiga ko'ra uning nima haqda yozilganligi muhimroq sanalardi. Abdulla Oripov tuyg'ulari o'zbek she'riyatiga o'ychil g'am va g'amchil o'y olib kirdi. Shoir alohida bir odam va uning dardlari haqida o'yga botdi, qalam surdi. Bu odam shoirning o'zi edi. Binobarin bir odam to'g'risida hayqirish noqulay bo'lardi. U haqda pichirlab she'r o'qish lozim edi. Chunki shovqin, baland tovush odamni o'zga odamlardan yiroqlashtiradi, samimiylikdan mahrum etadi. O'tgan asrning 60-70 yillarida Abdulla Oripov she'riyati o'zbek millatining sof tuyg'ularini saqlab qoldi. Shuning uchun ham shoirni o'zbek she'riyatida o'z davrini u yaratdi deyish mumkin. Chunki chinakam iste'dodgina davrning to'siqlari, cheklovlarini yengib o'ta oladi. Har qanday zamon va har qanday sharoitda ham asl iste'dod davridan marhamat kutmaydi, balki unga o'z ta'sirini o'tkazadi. Abdulla Oripov she'rlaridagi beadad samimiyat, tuyg'ular chinligi kishini beixtiyor o'ziga ta'sir qiladi. Shoir she'rlari kayfiyat va hissiyotning yaxlit obrazlaridir. U o'z tuyg'ularini, hissiyotini shu qadar chuqur bilgani va ifoda eta olganidan ayrim misralarining o'ziyoq she'rxonda muayyan kayfiyat hosil qiladi. Masalan, shoir odamlarning zilzila paytidagi ruhiy holatini asablar tuproqqa cho'kkan edi tiz ta'sirida beradi. O'zining pokiza yoshlik davrini esa
Yiroq-yiroqlardan mungli va uzun turnalar tovushin tinglardim faqat, deya ifodalaydi. O'zbek xalqining yig'ma obrazi, sonsiz egatlarga sochilmish ana mening orzularim, mening o'ylarim tarzida umumlashtiradi. Shoirning qaro sochlaringda oppoq alanga degan tashbihi aniqligi bilan ham, ta'sirchanligi bilan ham ko'ngilni rom etadi. Uning she'riyatida vatan timsolining chizilganiga e'tibor qiling. Shabnam shovullaydi bog'lar qo'ynida, salqin tuman ichra bo'zarar tonglar, quyoshning erinchak yog'dularida nafis yaltiraydi bargi xazonlar. Abdulla Oripov she'riyatini millat ruhining timsoliga aylantirgan sifatlardan yana bir undagi obrazlarning teran haqchil tomirlarda ekanligida. Eng murakkab hollarda ham g'oyat ulkan nazokat va yuksak madaniyat bilan ta'sirli qilib o'zbekcha ifodalay bilish shoir she'rlarining qimmatini oshiradi. Shoir deyarli hamisha she'riy ifodaning aniq va tuyg'ularga ta'sir ko'rsata oladigan bo'lishiga erishadi. Uning oyoqlangan qo'ziday dovdirar yelda maysa, ko'm-ko'k moziy osmonda kezib yurar oq bulut kabi satrlarida qo'llanilgan tashbihlar hayotiy asosi chuqur hamda sixsix qudrati tengsizligi bilan kishini hayratga soladi. Yelda silkinayotgan ko'klam ko'katining dovdirab, yiqilib, surinib, endigina oyoqqa turayotgan qo'zichoqqa o'xshatilishi shoirning xalq turmushini bilibgina qolmay, uni ichdan tuyishini ham ko'rsatadi. Shu joyning o'zida ko'klam osmonini ham esda qoladigan qilib suratlantira olish uchun ulkan iste'dod talab qilinadi. Abdulla Oripov ko'z oldiga keltirish mushkul, ifodalash undan-da og'ir bo'lgan sezimlarni, mavhum tuyg'ularni tuyumli qilib chizish borasida tengsiz mahoratga egadir. Yorilmagan yaraday sevgi, deydi u. O'ta mavhum tuyg'uni bundan ortiq aniq tasvirlash mumkin emas. Abdulla Oripovning san'atkorligi shundaki, u hodisalarning boshqalar ko'rmagan yoki ko'rgan bo'lsa-da payqamagan jihatlarini o'ziga xos tarzda aks ettira oladi. Shoirning iste'dodi, nazarining o'tkirligi, tuyg'ularining nozikligi, hissiyotining teranligida ko'rinadi. Ko'klamda o'rik g'oralarini hamma ko'rgan, ammo faqat chin shoirgina unda hayotni davom ettirish nishonasi borligini ko'ra biladi. Dilbar kelinchakning ko'ksida g'ulu, zardoli shoxiga tashlar ko'z qirin. Sal e'tibor qilgan o'quvchi yosh kelinchakning ko'pincha o'rik dovuchchasiga bosh qorong'i bo'lishini esiga tushiradi. Har qanday hayotiy lavhada chin san'atga xos belgini ko'ra olish asl shoirlikning belgisidir. Shoirning mahorati shundaki, u ko'pincha aytib o'tirmay, ishora qilish bilan ko'rsatadi. Tasvirning bunday usuli sizni fikrlashga, she'rning zamiridagi chiroyli ma'nolarni mustaqil kashf etishga undaydi. Ma'lumki, g'am haqida ko'p she'rlar yozilgan, lekin g'amning kishining ko'z oldiga yaqqol keltirib qo'yish hamma shoirda ham nasib etavermagan. Quvonch to'g'risida ham kam yozishmagan, biroq uni tuyumli qilish oz kishiga nasib etgan. Abdulla Oripov: Qizg'aldoq bargiday uchar dildan g'am, toshqinlar kiradi qalbimga manim, bahoring muborak bo'lsin ushbu dam, mening O'zbekiston go'zal vatanim. Satrlarida og'irdan og'ir ana shu ikki ishni bir vakayga uddalagan. G'amni ko'z oldiga keltirib bo'lmaydi dedik, lekin qizg'aldoqning xarir gulbargini har birimiz bilamiz. Uni yengil bir harakat uchirib yuborishi mumkin. Shoir qalbidan qizg'aldoq bargiday uchgan g'am o'rniga toshqin kirmoqda. Toshqin nimaligini ham barcha biladi. She'riy misralarda quvonch tilga ham olingani yo'q, lekin insonga ulkan shodlik yor bo'lganda ko'ngliga toshqin kirishi sezimli. Chinakam san'atkorgina buni boshqalar ham his qiladigan tarzda bera oladi. Shoirning she'rlari kishining ruhiyatini poklaydi, tuyg'ularini baland qiladi va ma'naviy jihatdan yuksaklikka sabab bo'ladi. Lirik qahramon. Lirik asarda tuyg'u va o'ylari tasvirlangan shaxs obrazi lirik qahramondir. U ko'pincha shoirning o'zini anglatadi.
Chunki lirik asarda ishtirok etadigan asosiy timsol shoirning o'zi bo'lib, she'rda uning o'ylari, sezimlari, tuyg'ulari, kayfiyati namoyon bo'ladi. To'g'ri, lirik asarlarda ba'zan shoirdan boshqa qahramonlar ham ishtirok etadi. Jumladan Abdulla Oripovning Bahor nomli she'ridan olingan Ravon yo'llar qarshingizda turibdi mushtoq, derdi bizga harf o'rgatgan yosh bir muallim misralaridagi muallim timsoli fikrimizga dalildir. Lekin lirik asarda shoirdan o'zga personajlarning o'y-xayol va kechinmani batafsil tasvirlash imkoni yo'qligi uchun ham lirikadagi raqib, rind, soqi, ag'yor va yana boshqa timsollar lirik qahramon darajasiga ko'tarila olmaydi. Chinakam lirik asarning qahramoni o'ziga xos tabiat, fe'l, kayfiyat, taqdir egasi sifatida namoyon bo'lishi, uning sezim va kechinmalari she'rxonni loqayt qoldirmasligi kerak. Lirik qahramonning quvonchi, g'ami, istirobu o'ylari o'zgalarga ta'sir ko'rsata olsagina u badiiy qiyom qismatga ega bo'ladi. Lirik qahramonni befarq qoldirgan she'r o'quvchining ongiga ham, tuyg'ulariga ham ta'sir ko'rsata olmaydi. Shu jihatdan qaraladigan bo'lsa, Abdulla Oripovning siz tanishib chiqqan barcha she'rlaridagi lirik qahramonning tuyg'ulari kishiga kuchli ta'sir qilganini ko'rish mumkin. Shoir she'rlarida o'z shaxsiyatining turli qirralarini namoyon qiladi. Ularda aks etgan kechinma va sezimlar chin, ifoda go'zal, badiiy til jozibali bo'lgani uchun lirik qahramon o'quvchini o'ziga tuyoqdosh deb biladi. Shundan kelib chiqib, kechinma va o'ylari lirik asarlarda ifoda etilgan va she'rxonni o'ziga tuyg'udosh qila oladigan shaxs timsolini lirik qahramon deyish mumkin. Lirik qahramon ko'ngil holatini ifodalagani, bevosita men nomidan so'zlagani, o'zining eng ichkin muqaddas tuyg'ularini she'rxon bilan o'rtoqlashgani uchun o'quvchiga yaqin va tuyg'udosh bo'lib qoladi. Adabiyotshunoslikka lirik qahramon tushunchasi 1921-yilda rus olimi Tinyanov tomonidan kiritilgan. Shoir shaxsi qanchalik yirik, serqirra, uning tuyg'ulari qanchalar samimiy bo'lsa, lirik qahramon tasviri ham shunchalik jonli va serjilo bo'ladi. Shuning uchun ham Abdulla Oripov she'rlarining lirik qahramoni kishi ko'nglini butunlay zabt etadi. O'z holati, samimiy va chinligiga o'quvchini to'la ishontiradi. Sohqiron. Dramatik doston. 2-chi sahna. Ulug' Amir Temur tengsiz kurashlar, o'tkir aql va tadbirkorlik bilan tiklagan saltanatni adolat bilan boshqarish hamda imkon boricha ezgu ishlar qilishga hamisha intiladi. Temur: Bolalarim, unutmangki, davlat ishida har qanday yumushning ham o'z o'rni bordir. Minglab xufiya xizmat qilar bizga, masalan, ammo ular tanishmagay bir-birlarini, xabarlarni shoshilmasdan tinglab o'rganib, barchasidan chiqargaymiz zarur xulosa. Yurish qilish lozim bo'lsa, yiroq ellarga tayrogidin ko'rmoq kerak 3-4 yil avval. Siz chunonchi sarhadlarda yaylov tayyorlang, yilqilarni ko'paytiring o'sha joylarda, toki sizning xorg'in otlar yetib borgan payt tulpor bo'lib kishnab tursin minglab toychoqlari, yo qo'shinin tahlikaga solmoqlik uchun tunda uning atrofida gulxanlar yoqing, necha yuzlab miltillagan cho'g'larni ko'rgach yog'ing sizning lashkarlar ko'p deb o'ylagay. Shabqun deya ataladi tungi hujumlar. To'rtta otning biqiniga shoh shabbalardan oddiygina supurgini bog'lab qo'ysangiz, chunon to'zon ko'tarilgay deysiz qiyomat. O'rni kelsa to'rt suvori 4000 otliqning vahimasin yaratadi qiyqiriq bilan, bayrog'ingiz egilmasin maydonda sira, jangda yolg'iz qolsangiz ham bayroq tik bo'lsin, hujum qilish arafasi Allohu akbar deb nido aylang Parvardigor kuch ato etgay, suring degan nara esa bosqinga da'vat,
bizning oddiy urhovur deb yov juda qo'rqar. Endi jahon yaxshi bilar qudratimizni. Pinxon joyi qolmagandir xilalarning ham, biroq Temur firiblarin adog'i yo'qdir. Endi ruxsat mashvatlan mehmonlariga. Birinchi qism ishtirokchilar chiqib ketadilar. Eshikpon. Olampanoh kutib turar ikkita chopar. Temur kirsin ular. Ikkita chopar oldinma keyin kiradilar. Ikkinchi chopar. Alo hazrat, men Rumodan yetib kelmishman. Qaysarsimiz Boyazidning elchisi durman. Sulton Shabli Erur mening ismi sharafim. Temur, ko'pdan seni kutmoqdaman. Xabar ber elchi, o'z-o'ziga qanday hukm chiqarmish sulton. Chopar maktubni uzatadi. Temur uni o'qiy boshlaydi. Urush bilan hal bo'lajak bu mojarolar, agarda sen biz tomonga kelmasang, Temur, bilib qo'yki xotinlaring uch taloq bo'lgay, agar seni yenga olmay chekinsam ortga, unda mening xotinlarim bo'lsin uch taloq. Oh Boyazid, maqsadingni aytibsan ammo, shart edimi xotinlarni qimorga tikmoq, o'z ismimni yozish, Sulton Oltin Xal bilan bizning ismni quyroqda oddiy siyohda. Tag'in sulton emish bu zot bachkana qiliq. Amir Timur irodamiz farmon shul erur, Rum sultoni chorlabdimi jang maydoniga borajakmiz. Bu shumoyoq choparni esa eson omon kuzatingiz kelgan yo'liga. Barchangizga ruxsat, meni yolg'iz qoldiring. Hamma chiqib ketadi. Temur orqadagi parda tarafga qarab, Buqalamun, sen qaydasan, bu yoqqa kelchi. Parda ortidan Buqalamun, Temurning xufiyasi chiqib keladi. Buqalamun, olampanoh, hozir bo'ldim, ne buyurgaysiz? Temur, yana yumush topshiraman senga ishonib, zero har ne mushkulni ham eplab kelgan sen. Xufiyalarim orasida epchili o'zing, xohlasang gar o'zgaradi butkul qiyofang. O'zgaradi va hattoki ko'zingning rangi, sen bilmagan til ham yo'qdir yetti iqlimda. Bu qalamun, olampanoh, shu sababdan laqabimni ham juda topib qo'ygandingiz, bu qalamun deb. Asl ismim bir zamonlar itolmas bo'lgan. Temur, endi mag'rib kishisiga aylangandirsan, mutakabbir va hiylakor farangiylarni o'rgangaysan, og'izlarin hidlab ko'rgaysan, shohlarining maqsadlarin obdon anglagach, elchilarin chodirimga boshlab kelgaysan. Buqalamun, Samarqandga shu yergami? Temur, yo'q Buqalamun, nasib etsa Angoraning atroflarida olis Rumo mamlakatining qoq yuragida tug' ko'tarib g'olibona chodir tikkayman. Buqalamun, olampanoh, shu daqiqa, shu soniyadan meni farang deb hisoblang. Temur, javobing tuzuk. Buqalamun g'oyib bo'ladi. Temur eshikbonni qars etib chorlaydi. Taklif eting malikani Bibi xonimni, Bibi xonim, agarda u bo'lmasa edi, kurashlarning va janglarning dog'larida qayoq toshga aylanardi, balki bu yurak. Bibi xonim kiradi. Bibi xonim, chorlamishsiz olampanoh, Temur. Bibi xon bibi, kengash bilan band bo'libman. Bibi xonim, olampanoh, yana yurish, yana safarmi? Temur, hisoblashmas qismat bizning istaklar bilan. Bamisoli quyosh botgach oy chiqqanidek, hodisalar silsilasi oqari bar davom. Turkiylardan cho'chib farang mamlakatlari Rumo bilan ikkimizni gijgijlab qo'ydi. Bu nayrangni tushunmaydi afsus Boyazid, boz ustiga kimki qochsa bizning g'azabdan, Boyazidning saroyidan topmoqda panoh. Bibi xonim, uning asl maqsadi ne, murodi nima? Temur, sulton bizning saltanatga bepisat boqib, hasadini bildirmoqqa yosh bola kabi. Endi jangga chorlabdi u oshkora ochib, men Temurman, oriyat ham bor-ku dunyoda. Yetar endi, kunog'londa egar uygayman, Rum tarafga yuzlanadi tulporim jadal. Bibi xonim, sizga safar tilamoqdan boshqa choram yo'q, balki men ham yoningizda bo'lay amirim. Temur, yo'q azizam, Samarqandning saltanatida o'zingiz u nabiramiz Muhammad sulton hukm farmo bo'lib turing, yumushlar talay, qurilishlar, bog' rog'lar, bola chaqalar. 3-sahna.
Angora yaqindagi tepalikda temur chodiri, tashqaridan g'ovur-g'ovur otlar kishnashi, fillar narasi eshitilib turadi. Chodir ichida taxtda Amir Temur, uning atrofida shahzodalar, amirlar, lashkarboshlar. Shayxul Islom, olampanoh izin bering. Temur, gapiring hazrat. Shayxul Islom, kecha tunda munajjimlar, axtarshonoslar yulduzlarning holatiga obdon boqishib, xosiyatli topishibdi bugungi kunni. Temur, qutlug' ta'bir, ammo bugun Boyazid bilan Amir Temur jangga kirar munajjimlarmas. Shayxul Islom, bilib qo'ying hasratimni siz, u ham muslim, men ham muslim, bu ne ko'rgulik. U ham turkiy, men ham turkiy, bu ne gustoxlik. Samarqanddan yetib kelgan mening lashkarim ot suradi akasi yo ukasi tomon. Yuragimni o'rtar bu hol, lekin majburman har qandayini mahoroba oldida doim. Allohimdan madad so'rab yolvoraman men, Shayxul Islom zafar tiloving qiling. Shunkorlarim ulug' jangga kirayotirsiz. O'ng qanotni topshirgayman senga, Mironshoh, sol qanotni top boshqarasan, Shohruh Mirzo, sen obon-g'orni faqat o'zim nazorat qilgum. Hozirgacha ma'lum bo'lgan xabarga ko'ra, jangga chiqmish yov tarafdan 400 ming lashkar. Shahzodalar, amirlar, olampanoh, oh Allohdan u sizdan kuch olib, har qandayin yog'ini ham tormor etgaymiz. Temur, bolalarim, bu og'ir jang, biling bu jangda Rumoning o'z lashkarlari himoyadadur. Ular axir o'z yurtlarini qo'riqlaganlar, ammo Rumo yerida men o'zga emasman. Men musulmon amiriman, nasabim turkiy. Adolat va dini islom posbonidirman. Farmonimga quloq tuting. Biz kim? Mulki Turon, amiri Turkistonmiz. Biz kim? Millatlarning eng qadimi va eng ulug'i turkning bosh bo'g'inimiz. Alloh sizga madad berib, zafar yor bo'lsin. Naqoralari chalinsin to yer u osmonni. Bizning lashkari suronlari chulg'ab olsinlar. Yog'iylarni tahlikaga olsin bu suron. Yasovullari har daqiqa menga paydarpay yetkazishib turadilar jang tafsilotin. Sarkardalar sizga ruxsat, Allohu akbar. Temur, endi esa chorlang buyon Olovuddinni, bu betimsol bir istidod shatranj ustasi, Samarqanddan atay uni olib kelganman. Olovuddin, olampanoh chorlamishsiz. Temur, ha Olovuddin, sen bilan biz necha yilki shatranj suramiz. Ammo bilki bu galgisi boshqacha o'yin. Bu boshqa jang, donalarni ter Olovuddin. Eshitgansan Olovuddin, yoshlik chog'imdan. Men shatranjda ishqibozman, u nozik o'yin. Uni tengsiz san'at deya ta'rif etarlari. Biroq shatranj o'xshar ko'proq jang san'atiga. Olovuddin, qani yuring olampanoh. Temur, yurdi sipohim. Qani olg'a piyodalar, zafar yo'l bo'lsin. Olovuddin, shoh sipohin siz bizga qarshi yo'naltirdingiz, kaminaning sipohi ham anoyi emas. Temur, hozir nechuk jang qilmoqda piyodalarim, juda og'ir jang ketmoqda chodir ortida. Inshaalloh yengajakman, sen Olovuddin faqat shatranj sohasida jahongirdirsan. Bizning esa chekimizga boshqa yuk tushgan. Bizning uchun ulkan zamin shatranj taxtasi. Olovuddin, sizning buyuk iste'dodga taraf yo'q aslo, shatranjda ham betimsolsiz, iqrorman hazrat. Ammo menga izn bering, bir savolim bor. Sizni g'olib bo'lmog'ingiz garchi muqarrar, lekin hazrat, siz men bilan chodir ichida shatranj o'ynab, jang maqomini kuzatmoqdasiz. Bir qarashda beparvodek, hatto sovuqqon. Temur, men bilaman Olovuddin o'z qudratimni, raqibimni dovdiratar bu usulim ham, odamlarim allaqachon Rum sultoniga mening shatranj o'ynay turib jang qilishimni yetkazdilar, Boyazidni tahlika bosdi. Dushmaningni bundan ortiq kamsitib bo'lmas. Yasavul, Alo hazrat, piyodalar nobud bo'lmoqda. Temur, attang, attang, o'z kuchiga ortiq ishonsa, g'aflat bosib qolgusidir, hatto filni ham. Temur,
to'lg'anmo deb atalguvchi bir yo'limiz bor. Yetkazingiz o'ng qanotu ham sol qanotga. Mironshoh va Shohruh Mirzo ikki tarafdan yog'ilarni o'rab olsin. Obong'orda men Olovuddin shohga qarshi hujum boshladim. Yasavul Olampanoh yovlashkari Temur Shoyon yaxshi gap. Ular asl musulmondir, ziyon yetkazmang. Olovuddin, Olo Hazrat, har ikkala maydon ichra ham g'oyat qizg'in tus olmoqda. Jangovar san'at. Temur, lashkarlarim urxovur deb jang maydonida nayza bilan, qilich bilan va kamon bilan yo'l saflanin qirib borar hozir ayovsiz. Men ham hozir ular bilan ruhan birgaman. Shu gap haqki, sizga qarshi tashlayman ruhni. Eshitingiz, ruh haqiqat qilichidek keskir, beomon. Men ruh bilan jang qilishni sevaman juda. Olovuddin, ruhingizning narasiga javobim shuda. Yasavul, Olampanoh, orqadagi yov ordasini xalqa kabi o'rab oldi bizning lashkarlar. Biroq orda ustuvordir. Temur, bizning qo'lda naftandoz deb atalguvchi bor, ajdahodik o't purkigich yarog'imiz bor. Bani soli osmondan tushgandek quyun, u o't olov purkday boshlar zamin ustiga. O'rda tomon yo'naltiring naftandozlarni, o'rda chilim sarxonasi kabi yonsinmu. Tamakidek tutab ketsin tubida yog'i. Olovuddin qay yosinda yo'limni to'sma. Mana endi ishga tushar sarkardam bo'lib farzin va ortidan ikkinchi ruh chiqar maydonga. Endi qayga qochib borgay sho'rlik qora shoh. Endi kimdan madad kutsin yo kimga arsin bayon etsin. Olovuddin chiroyli mot mot. Temur bu ruhning ishi. Shoyat ruhlar menga mudom bo'lgay madadkor. Yasavul Alo Hazrat, Alo Hazrat, yaxshi xabar bor. Shu asnoda Rum sultoni asir olinmish. Temur, isming nedir? Yasavul, Alo Hazrat, ismim Qosimbek. Temur, qayerdan sen? Nasabing kim? Yasavul, men Shahri Keshdan, otam sizga sarboz bo'lgan. Dehli jangida shahid ketgan. Bugun mening o'zim sarbozman. Temur, bizning uchun g'oyat qutlug' mujda keltirding. O'g'lim, seni siylagay men bu mujda uchun. Inshaalloh Samarqandga qaytib borgan choq nikohingga berajakman bir nabiramni. Yasavul, Olampanoh o'lgunimcha sizga sodiqman. Olovuddin, oh, Allohning marhamati bunchalar kengdir, bir bandasin daqiqada ko'kka ko'tardi. Temur, shukr deyman yaratganga, Parvardigorga. Biroq zafar nashidasin totmasdan burun ruhiyatim amri bilan bir gap aytaman. Hech bir shohning boshiga bu kulfat tushmasin. Olib kiring Bayazidni. Bayazidni oyoq-qo'li bog'liq holda olib kirishadi. Ey voh, bu ni hol, oyoq-qo'ling yeching darkol. U axir shohku, chumollar xor qilishsa arslon rutbasin buzilgaydir o'rmonning ham qonuniyati. Men tasavvuf bildiraman ishongin sulton. Bayazid, asir bo'lib tursam hamki qoshingda Temur, zor etmasman iltifoting ta'assufingga. Temur, oddiygina bir voqea yuz berdi axir, sen yildirim laqabli bir qudratli chaqmoq, chon temirga urilding-u chilparchin bo'lding. Sohibqiron asari to'g'risida. Sohibqiron dramasida Amir Temur janglarda emas, balki ko'proq o'ylar girdobida aks ettiriladi. Asarda Temurning murakkab tabiati, uning Amir Husayn, Sulton Bayazid, amirlar, o'g'illariga munosabatini ko'rsatish mobaynida yorqin aks etgan. Amir Temur tajribali hukmdor va o'ychan faylasuf sifatida davlatni ushlab turguvchi tayanchlarni mo'l xazina, yagona shoh, yengilmas lashkar deya belgilaydi. Abdulla Aripov Temurni o'z yo'lining to'g'ri-noto'g'riligini aniqlashga tinmay urinadigan, bosgan har bir qadami xususida fikr yuritadigan kishi sifatida ko'rsatadi. Shuning uchun ham Temurning "Unutmagil, muzaffarman haqligim uchun" degan so'zlari o'quvchiga qahramon fikrlash tarzining mantiqiy xoslasiday ta'sir qiladi.
Asarda Amir Temurning o'z dushmanlari gunohlarini ham kechira oladigan shaxs ekani Sulton Bayazid haddidan oshgan kimsani jazosiz qoldirmasligi, Amir Husayn ezgu amalli kishilarni taqdirlashi Hofiz Sheroziy va Qosimbek timsollari orqali ishonarli aks ettirilgan. Dostonda Bayazidning Amir Temurga yozgan xatidagi haqoratlar uni urushga kirishga majbur etishi ishonarli tasvirlangan. Agarda sen biz tomonga kelmasang, Temur bilib qo'yki, xotinlaring 3 taloq bo'lgay. Agar seni yenga olmay chekinsam ortga, unda mening xotinlarim 3 taloq bo'lgay. Ma'lif hech bir musulmon chidashi mumkin bo'lmagan bunday odobsizlikka Temurning jang bilan javob berishi tabiiyligini tarixiy haqiqatga ham mos holda ko'rsatadi. Amir Temur asar bosh qahramonni o'ylar og'ushida aks ettiradi. Temur xato qilib birovlarning umriga zomin bo'lishdan qo'rqadi, ammo o'zini buyuk bir tarixiy missiyaning ijrochisi deb biladi. Nega ko'ptir nayrangu kazzob kimsalar? Nega bosgan yer yuzini buncha ko'p illat? Men zaminni tozalashim kerak ulardan. Jahongir jangovar yurishlarida doim biror xalqqa qarshi emas, balki yovuz hukmdorlarga qarshi qo'shin tortadi. Amir Temurning Ahmad Yassaviy bilan uchrashuvi asarning eng ta'sirli lavhalaridan biridir. Bu o'rinlarda Amir Temur o'z xatti-harakatlarida ma'naviy asos qidirayotganligi aks etadi. Hazratning "Ayt-chi Temur, sen besabab qon to'kkanmisan?" degan so'rovga javob berish Jahongirga oson kechmaydi. Sohih Qur'on islomiy tadbirlar o'rnatish, adolatni qaror toptirish uchun qon to'kkani haqida o'ylaydi. Asar muallifi o'z nutqi nazarini yassaviy qarashlari orqali beradi. Dunyoda banda tomonidan kuch bilan adolat o'rnatilishi shubhali ekanligi buyuk sofiyning niyat qancha jozibali bo'lsa ham Temur qilich bilan murod hosil bo'lmog'i gumon degan so'zlarida ifoda etiladi. Olamni kuch bilan bosib olgandan odamlar dilini haq so'z bilan zabt etish to'g'riroqligi haqidagi fikr Yassaviy hazratlarining shaxsiyatini ifoda etadi. Xullas, asarda Amir Temur timsoli o'zi va eli haqida tinimsiz o'ylaydigan shaxs sifatida puxta tasvir. Narov Eldor Sifatli Videodarslar kanali.